Bilmadim endi. Bundan endi краска so'ralmaydi. Коробка ni ayting. Коробка tashlasa aytasiz. Umuman yo'q. Yo, bilmayman, tashlasa kim bo'lsa ham baraka topib bilsin deng. Bular bo'lmaydi, ha? Ha, bularga bo'lmaydi. Shuni qo'yib berdik, keyin asta asta uradi. Kirlasa bo'lmaydi. Necha pul? Endi bilmasam endi. Oladigan odam bo'lsa, farqi yo'q menga. Generalchi ekan buni. O'zlari nomlari ekan. Buva? Chiqami? 10 million beraman bir sinoqda. Ya, bir gapirib qo'yishing. Yo'q, o'zi Oldinroq qo'shing. O'zi Kalitini bering, orqasini bitta ko'raylik. Ishoning, o'zi buni o'zi bir san'atda. Ya, oldinroq qo'shing, beraman. Gel. Irimiga endi, irimiga. Bizni pensioner. O'zi bekor so'ramda 10 million. Pensioner. Man xursand bo'lib berasiz degandim hozir. Ol balam, seniki deb xursand bo'lib berasiz devdim-da. Man qo'yish deb so'rashga imkon qoldirmay so'radim-da. Endi har hamma borda endi. Pensionerman. Bizni Mayli, buva, Paxtabod. Buva, buva. Nishon Paxtabod. Nishon Paxtabod, qarang, buva. Bu endi dinozavrchani boshlanishi ekan. Man shu yoshga kirib 2001 manoni Matizni hozir ko'rdim. Ha? Ha? Hozir ko'rdim. 8 yildan Bor beri ekan bilaman. 2001 Matiz. 8 yildan beri bilaman. Benzinda yuribman. Молодец lekin. Bir marta motor qo'ydim. Ana shu Hoji buva berib oladi, 10 millionga bersangiz, orqasidagi Gapda Hoji buva. qo'shilmaydi gap yo'q. Hoji buva, pulingiz bormi Qo'shib qo'shayotgan? beraman. Bu yo'lda qo'shadigan bu benzin ekanda, shunga. Ha, bo'ldi. Ha, endi Mana qarang. Ha. 10 million zo'r pul bo'lsa bering, bir 11 tavakkal. bering, 11 bering. Yo'q, buva. Maishat Eshiting, ye. Maishat. Ne demak o'zi? Ya, mayli. Ya, bir bu solib qo'yay bachalarga. Nevaralarga mashina. Qarang, buva, eshiting. Hozir 10 million olsam 500 ming qo'yib sotishim kerak mana. Ha, endi O'zi 500 ming men qo'yib sotaman. Ha. Endi sal bayog'ini ham bir to'g'ri tushuningda. Ha. 10 million yaxshi. Arimiga bir ikki so'm. Arimiga endi aytaman. Boshqa narsa so'rayotgan. Xo'p, 500 ming so'm qo'shaman, 11 sotaman. Barakangiz bormi? Ha? Sizniki qayerdan? Patrondanmi? Patrondan? Ish nima ishda? Shu qurilish kerakmi? Deysizmi, ishlaysizmi? Yo'q, qurilish yurayman-da, ishlayman-da. Talonni oldim. Ertaga quruvchini mashina bo'lib tershayib bozorga o'tdimi? Yo'q. Xohlasangiz, boya yog'aningizdan so'rashingiz mumkin. Qaysi og'ay? To'rakadan. To'rakadan, ha, bo'ldi. Bering baraka. Buva? Ha. Matizingizni 10 million 500 ga oldim. Bo'ldi. Patoshli mana bu yigit. Patron, patron. Patronli. Ha. 11 millionga sotdim. Bo'ldi o'zi. Men 500 ming qo'yib sotdim hozir mashina Bo'ldi. ustiga. Menga 10 million- Siz o'shandan rozimisiz? Berasizmi? Beraman. Bo'ldi. Siz rozimisiz? Roziman. Siz xursandsiz? Chiqadi, ha, o'zlarini nomlari. 500 ming qo'yib sotdim, rozimisiz? Roziman. Mana barakasi. Bo'ldi. Xo'p, обзор i 2001 Matiz olingandan beri benzinga yurgan ekan. Polni краска bu bo'lgan, bundan краска so'ralmaydi. Lekin voh, gilamcha, sandiqcha deganda ketgan-ku, tayin turibman. Ha, bo'ladi. 2001 yurgani bedarak 11 millionga sotildi.